Көздү Кудай ушундай бир ажайып, бир бетакрар орган берганки, уну тарифлашка ожиз тил. Инсан көздү, көзү менен дүйнөнүн 93% маалыматын көз аркылуу алады. Көз менен көрөсүз, көз менен жашайсыз, көз менен севасыз, көз менен жаман көрөсүз, көз менен хомураясыз. Инсандын көзүнө карап, уну кимдигин билсе болот. Балаңызга бир иш берасыз, фалан жайга барып кел деп, көзгө барып алдап келген болсо, көзүн асманга карап токуп башлайды. Демек асманга карап көзү кирилеп айландымы, у жалган гапыраткан болот. Ошонга халкыбызда бир одат барки, бирадар сал ишансыз болсо, менин көзүмө карап гапыр. Сен өзү неме деяпсың дейди. Көзүгө карап гапырганда инсан алдай алмайды көпүрөк. Көз инсандын тагдырын да белгилейди. Көз кәсіп белгілейді, оның бұл хаятыны ва бүтін жамияттағы орынды белгілейдіген наяп органға кірады. Көз ұндан ташқары инсан организмінің дерезасы емсі болады. Көзінің ішіге қарап, сіз инсанның қайсы кәсәлі, қайырда қандай кәсәл бары, 90% кәсәлігі көз арқалы білсе болады инсан. Normal ovqatlanmasangiz, ekologik toza suv ichmasangiz, yaxshi havo olmasangiz, siz doimiy qon kelish birinchidan tomiri kichrayib boradi, ikkinchidan devorlarga har xil tuzlar, keraksiz narsalar yopishib boradi. Oxir oqibatda uning ichidagi haligi diametri kichrayib, kerakli qon kelmaydi. Kerakli qon kelmaydi, odam erta qarib boshlaydi. Sochi oqaradi, afta ajin tushadi. Shu holat ko'zda ham uchraydi. Ko'zning eng uzoq ko'radigan joyi sariq dog' deymiz, uzoq tushumidan ko'radi. Unda 4,5 million kolbochkalari bor. Uning har birtasidan bitta neyron ketadi. Siz shu orqali ko'rasiz. Shunga yetarli miqdordagi qon kelmaydi. Masalan, yosh bolalarda 6 sekundda men o'zim nima qilganman, vena tomiridan qon modda yuborib ko'zga kelishi yosh bolalarda 6 sekundda yetib keladi. 18-19 yoshga yetgan bolalarda 12 sekundda yetib keladi. 40-50ga borganda 15 sekundga. Bizlarning yoshimizdagi 76-80 ga borgan odamlarda 19-20-22 sekundga chiqib ketadi. Tomir devorlari kichraygan, uning ichidagi o'tadigan qonning miqdori kamaygan sarin inson qarish jarayonini boshdan kechira boshlaydi. Bu ko'zda ta'sir qiladi, uzoqda ko'rmay boshlaydi. Ko'zning ichidan ishlab chiqaradigan toza suyuqlik, chunki ko'z optik bir tirik optik haligi organ hisoblanadi, shisha. U doim unda tomir qavat yo'q joyi ham bor. U qayerdan ovqatlanadi? U suv orqali ovqatlanadi. Suv toza bo'lmadimi, u ko'zda glaukoma xastaligi kelib chiqadi yoki makula distrofiya deymiz, shunaqa kasallik paydo bo'ladi. Mana shu yerda shu narsa ko'rinib turibdi. Oldin haligi dangasa bo'lib boshlaydi to'qima, undan keyin shishib boshlaydi, undan keyin distrofik holat bo'lib boshlaydi va oxir oqibatda mana shu oppoq katta haligi ishlamaydigan distrofiya deymiz, u achak paydo bo'ladi. Odamlar ko'rish qirilashib qoladi. Davolab bo'lmaydi buni, shu darajaga olib bormaslik kerak. Normal ovqatlanish deganda doim to'yib ovqatlanib, oshqozonni shishirib, u normal haligi oshqozonni ham o'zining hajmi bor. Hajmiga yarasha, masalan, yarim litr ovqatni yedingiz o'rniga bir xil 1,5 litrda olib olib, keyin oshqozon ichiga sig'maydi-da, qizil ungach bilan ikki yog'i unaqa tabiiy ikki yog'i qisib oladi-da, ichida aylantiradi ovqatni rosa. Bu ovqat to'lib ketgandan keyin ikki ham qisilmay qoladi, buyog'i ichak tarafiga o'tib ketadi, buyog'i qizil ungachga chiqib ketadi. Juda ko'p kasallar ichim kuyayapti, kislotasi oshib ketdi deb yuradi. U ko'p ovqatlanishidan va ovqatlanmasa yotib olishidan. Birinchi o'rinda ko'zga ta'sir qiladi shu. Albatta hammasi ta'sir qiladi. Demak, ichak organlari yoki bo'lmasa jigar, jigarning faoliyati nima? Sizga ovqatlar tozasini olib qonga o'tkazib beradi, siz bemalol avtomatik ravishda ishlaydi. Kerak emasini, zaharlisini, tuzlarini orqaga qaytarib chiqarib tashlaydi.
o't qaltada turadi u. O't kislotasi ikki vazifasini bajaradi o't qalta. O't kislotasi bilan oziq-ovqatni parchalab ezib sizga tayyorlab beradi. И керек емес зәһәрлі моддаларды ем ішекке шығарып тастайды. Шу фаалиятлары бузылыш ақыбасында һәм органы құлағы ештімей болса әйді чыңылап, құлағылардың ішінде мен көзді отырып болсам айтып қояйын, құлағылардың ішінде үште сүйекшесі бар, үзәңгіше, қоңғырақша, яна бір бір-бірімен бағланған арқандай мына акустик хава толқыны бір-біріге ұрып, кейін нерв арқалы миеге кетіш керек. Тұздар өшенге әлгі тықылып қалады да, мына ондай жараңдар тауыс шықмай қалады. Кейін мияда шауқын пайда болады. Кәллем шауылла жатыпты дейді. Кәлле шауылла жатты ма, о адамның көзі де өзгеріс пайда болады.